Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi rolik siz bilan har doimgidek UZB Hacker. Bugungi rolikda biza qurilayotgan стройка ni sizlarga обзор qilib beramiz. Man bugun bitta o'zim emasman, o'rtog'im Ozod bilan. Ha. Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun biz uy aylanib sizlarga ko'rsatamiz. Let's go. Bu Farruh. Birinchisi aylanishda. Voy, ko'pdi. Ko'pdi. U real qaddimi? Voy, do'stim. Qaddimi aka? Mana shu yerda turib. Ha, keyin olib ketaman. Ikkinchi etajga. Yo, birinchi etajni обзор qilib olinglar. Mana bitta g'ishtlarni qaranglar. Стройка. Ya bu orqasi keyin ko'rsatamiz, do'stlar. Nima? Nima? Mana qaranglar. Mana ketdik. Ikkinchi etajga mana bu yerda mana bu. Так, mana do'stlar вообще Ну, o'ylashimcha Kechqurun olsak, lekin strashli bo'lib qoladi. Bu yerda вообще bekinmachoq o'ynasanglar вообще ketadi, ishoninglar. И, to'xta. Yo'qchi. Keyin chiqamiz, bolalar. Voy. Buni bosmaslik kerak, Xudo biladi nima bo'lishini. Boya ko'rgan joyimiz rost. Man Yo'q, yo'q. Так, do'stlar, mana bu. Mana qizlar. Tushunmayapman nimalar bular. Tok. Bular manimcha narsalarni ulaydigan narsa bo'lsa kerak. Sekin bosamiz boyagidek. Tak. Bu do'stlar, mana bu yerda qaranglar. Olti spak turibdi. Ha? Olti spak turibdi. Oh, U boshqa uylar bilgan. Do'stlar, вообще qo'rqyapman ozgina. Shundoq odam dors etib tushib ketsa-ya. Ну, bu стройка. Bu стройка. Ushlab tur, jigar. Ha, mana uy mashina kalitini olib oldik. Kalit. Birinchi bo'lib ketmas, ushlab tur. Qimirlamaydi u. Sinsa katta gap. Chiq. Do'stlar, mana. Ma. Do'stlar, mana tepaga chiqamiz. Ozod, mana shu. Dunyo bizniki endi. Mana sizlarga. Biz hozir tomidamiz. Sal qo'rqinchliroq bo'lyapti. Mana yerda korobkalar turibdi, solofalar turibdi. U mana bizdan, u yerda kimnidir yashayotgan, короче. Biz qo'rqyapmiz. Mana. Ay, do'stlar, вообще bu ishoninglar. Mana bu yerda qaranglar sizlar. Do'stlar, bu kontent uchun rostdan like bosish kerak. Do'stlar, реально like bosing. Obuna bo'lib qo'yinglar rostdan. Mana buni qaranglar. Onam bunaqa qilolmaydi. Videolarni ko'rgan bo'lsanglar. Da. Omonxon bratga tashlab qo'yinglar shuni. Boru, lekin qo'rqyapman-da. Короче, Bu yerda xohlagan narsa dos. Короче, odam ana bitta o'tib ketyapti. Bitta qiz o'tib ketdi hozir. Do'stlar, bu birovni Короче, tushishimiz kerak. Da, lekin Qo'rqyapmiz. qo'rqyapman. Mana bu yerda qaranglar sizlar. Bu yerda molxonami? Man shuni o'ylayapman, do'stlar. Bu yerda molxona, ha, molxonami? Mana bu darvoza вообще lekin. Man buni bilmadim nimaligini. Nima? Loy, loy. Loy? Qotib qolganmi? Ha, qotib qolgan. Mayli. Mana narsalar yo'q bo'lgan, loydan qilishgan ular. Mana bu yerda kimdir yurgan hisoblanadi. Bu uy endi qurilyapti, do'stlar. Ну, любой payt стройка chilar kelib qolishi mumkin. O'shandan qo'rqyapman. Rostlar olamiz. Да, lekin. Birpas turib, hozir video tugaydi, xafa bo'lmang. Keyingi safar ikkinchi qismini yaratamiz. Да, shunaqa videolarimizga ko'p layk bossanglar, mana shunaqa videolardan undan ham kattaroq joylarga borishimiz mumkin. Shu o'rta bo'ldi hozir. Mana, telefoningni ol. Mana buni ham ol, kameramni. Hozir sal qo'rqinchliroq bo'lyapti bugun. Bizlar qo'rqyapmiz. Hozir hamma qo'rqyapti. Bitta Suhrob Fuzi degan o'rtog'imiz bor edi, ko't. Chiqamiz, chiqaman deydi. Дух i yetmadi. Biz o'zimiz дух imiz yetgani uchun mana keldik. Hozir sizlarga birinchi tashqari ko'rsatdik, to'g'rimi? Bu hozir любой payt sinib ketishi mumkin. Стройка ga ishonib bo'lmaydi. Hozir biza uy orqasiga marta o'tamiz. Короче, hozir o'tamiz, ko'rasizlar. Ana qulf qani, qulf? Qulf manda, cho'ntagimda. Mana, kalitini topib oldik. Kalitini topmadik. Bizga berishdi, короче. Blogerman, video olaman, anaqa kanalimga obuna bo'lib qo'ying dedim. Obuna bo'lib qo'ydilar. Anaqa keyin kalitni berdilar. Hozir man video olib Biza kelishdi. Sekinroq yurishimiz kerak. Bu uy qulab tushishi ham mumkin. Да, любой payt. Insonlar yo'lda qulashi aniq. Yo'q, aniq emas. Вообще, mana тонкий ligini qaranglar, тонкий ligini. Bunaqa qasrni hech kim topolmaydi. Voy, mana bu nima bu? Ey. Do'stlar, mayli, aylanib chiqamiz. Qo'rqyapman. Onni qaranglar sizlar, do'stlar. Voy, boru стройка da bu. To'xta, Voy, orqaga qaytaylik. Voy. Do'stlar, qochib tur. Mana Bu katta kesak yuradi. Так, unda qochish kerak. Orqaga. Sir. Короче, hozir biza bu yerga chiqishga urinamiz. Yo'q, yo'q. Hozir Bu yerdan qo'rqamanmi? Yo'q, вообще lekin. Shu ilonlar chiqib qolsa o'ldik. Bu degani biza tez-tez bu yerda aylanishimiz kerak. Xafa bo'lmanglar, hozir ketamiz. Hozir ozgina do'stlar. Коробка lar. Ketish kerak. Ko'pdan olamiz. Ko'pdan olamizda ketdik. Hozir Dars. to'xtanglar, hali bor. Lekin mayli, do'stlar. Ну, do'stlar, bundan ham zo'r стройка lar bor. Kira olamiz. Pastga. Mayli. Kontent uchun bolalar lekin pastga. Do'stlar, qo'rqadigan joyi lekin. Mana bu qaranglar. Вообще quyosh bo'lyapti. Qizdiryapti quyosh. Ay, uzr, qorayib qoldi. Treyler qaranglar. Bosib ko'ring. Dars etdi. Hali ochiq ekan, bosir. Ochiq ekan. To'kkalanmagan u. Ochiq ekan. Mashina bor ekan. Mashina Let's go, let's go. Ichida qummi? Qara, qara. Yo, ichida qum. Mana ishlar bo'lsa kerak. Avval biza buni tashimiz yaxshi kerak. Короче, bu yerdan chiqib ketishimiz kerak. Egasi kelib qolsa, bu yerda video olmanglar, qulab tushishi mumkin deydi. Zo'rg'a oldik, albatta ketdik. Ha, lekin iltimos so'radim kanalimga, kanal kontent uchun. Xo'p deyishdi. Mayli. Hech kim kelmaydi. Biz hozir uyga onamiz. Bizni uyga borib baqirish mumkin. Ularni mashinani qara, cho'ti bizga qarayapti. Ketdik, bu yerdan chiqib ketaylik. Chiqib ketmaymiz. Chiqib ketmaymiz, jinnimiz hozir любой payt ushlab qolishi mumkin, do'stlar, lekin qo'rqinchli Qo'rqinchli bo'lyapti. Va qo'rqinchli. O'tiradigan joy bor ekan. Bu yerda qiziqarli narsalar ko'p. Obuna bo'lib qo'ysanglar, Mana. bundan ham qiziqarli narsalar Do'stlar, ko'p. bundoq tur. Neymar Junior. Agar bizga obuna bo'lib qo'yib, layk bossanglar, bundan ham zo'r narsalarni sizlarga ko'rsatamiz. Voy. Buni ichida choy bormi? Yur, jonli choyni olib. Singan ekan bola. Ichida hech choy yo'q. Ey bechora. Ikkinchi этаж ga chiqish kerak yana bitta. Yo, ikkinchi этаж. To'xta, to'xta. Cho'tta ishonmayman ikkinchi этаж. Bu qaranglar, boya bizlarchi u yerda edik. U yerdan ko'rdinglar bizani, anani, dunyoni anitini ko'rdinglar. Biza o'tga chiqishimiz mumkin, lekin odamlar bor. Mayli, do'stlar. Hasharotlar Mana ol. chiqishi mumkin. Bo'ldi, xayrlashamiz. Do'stlar, mana sizlarga kontentimiz yoqqan bo'lsa, layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga xayr. Xayr obunachi.